Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah subhanehu ve teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge salavatu salamlar bulsun. Muhterem cemaat, bugünkü sizlerin itibarınızı havale kılmakçı bulgen mevzuyumuz günah-ı kebirelerden biri ve bu narsanı akıllar raso insan var ki, tabiatı toza insan var ki, hemme yomon köredi. Gerçi ayrım insanlar, ularda mana şu sifat bolsa da yomon köredi. Eğer de Allah saklasın, avala uzun da bolsa şu sifat meni ıslah kıyan bolsun, ve uzun da bildirgen bolsun bu sifatını, bu mazammet kılıngan yomon hunuk adet. Ve onu ne meykerliğine öyleyim ki, kısmen hayalilerde tasavvur kıla başladılar. O kibir, memmen sıraş, gerdeyiş, özüge özü bina koyuş. El kibru, vel fakhru, vel huyara'u, vel ucbu. İmam Zahabi rahmetullahi aleyhi meleşündey sarlavuhalar bilen başlaydılar. Kibir, fakhırlanış, fakhırlanıştan burada yani özde getip fakhırlanış. Eğer de şerefli narsada uğrunluyup olsa bu caiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde etkiler dedik ana seyyidu bani adam ve la fakhra degenler. Ahli ilimlerden bunu bana şu manada düşüngenler hem var. Men adam bolasına seyyidim ben bundan artık fakhir yok degenler. Ve la fakhra. Yani bazı ahli ilimler ve la fakhra'nı fakhirlanış için etmeyip ben degen manada hem düşünüşken. Lekin bazı ahli ilimler onu ve la fakhra'nı bundan artık fakhir yok deyip düşünüşken. Hakikaten hem bundan artık fakhir yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem barına etkiler. Uzat hakikaten hem kıyamet günü de hatta uzatın atası bugün Adem aleyhisselamdan hem mertebesi yukarı türedi. Makamul Mahmud'da tırladı. Allah subhanehu ve teala şimdi merhamet kıladı. Avvalan bari İmam Zahabi'ni keltirgen delillerini kıskaça etip durup sonra başka ahlilerin sözlerini bilen sözümüzün devam ettiremiz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Musa aleyhisselam'ını tırladan hikaye kalıp şimdi iyiydi. وقال موسى موسى dedi إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب من پروردگارم بلن پناهلنمن ربمدن پناه سوریمن هر کنده آخرت که حساب کتاب کنگه ایمان کلتر میدیگن متکبرنین یمان لگیدن دمک متکبرن الله سبحانه و تعالی قرآن کریم ده oxirat kuniga iymon keltirmaslik bilan sifatlagan. Boshqa oyatlarda ham xuddi shunday marhamat qilgan. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq. Tezda men yerda nohaq kibr qiladiganlardan o'z oyatlarimni burib yuboraman. Ya'ni u degani iymon keltirmaydigan qilib qo'yaman degani. Ha? Oxiratga ishonmaydigan qilib qo'yaman deb aytdi. Yine Allah subhanehu ve teala Nahl surası da şimdi dedi. İnnehu la yuhibbul mustekbirin. Elbette Allah kibirli kimselerini sevmez. Ve kâle ta'ala. Yine Allah teala şimdi deyip merhamet kıladı. İnnellezîne yücadilûne fî âyâtillâhi bi gayri sultânin atâhum. İn fî sudûrihim illâ kibrun mâ hum bi bâligîh. Fasta'iz billah. Elbette bizlerini ayetlerimizde cencelleşedigen, hujjatlashadigan, tortishadiganlar bi g'ayri sultonin atahum ularga biron bir sulton hujjat kelmagan holida. Hujjati yo'q aslida ularni. Hujjati yo'q bo'lib turib tortishadiganlar bizlarning oyatlarimizda, ya'ni diniy mavzularda. In fi sudurihim illa kibr. Ha? O'z odatda haqiqatan ham shunday bo'ladi. Bunda e'tibor bersanglar, oyat hadis ravshan kelib turgan bo'lsa ham, oyat hadisga qarshi chiqib turgan odamni Alloh taolo sifatlagandan boshqa sifati bo'lishi mumkin emas. U ham bo'lsa qalblaridagi kibr. In fi sudurihim illa kibrun ma hum bi balighi. Ha? Ularning qalblarida bor yo'g'i kibr bordir deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Demak, Qur'on hadisdagi dalil ochiq ravshan bo'lib tursa, undan yuzini burayotganlar, bundan ikkita inson mustasno. Biri shubha kirib qolgan odam mustasno. Shubha odatda qanday kirib qoladi? Qur'onda hadisda dalil ravshan kelib turgan bo'lsa, shuni olmayotgan odam oyatni keltirasiz, hadisni keltirasiz. Birinchisi insonga shubha kirib qolgan bo'lishi mumkin. Bunday qaradida atrofga qarasa ko'p olimlar mana shu turgan
manhajda bo'lib qolgan. Shu turgan yo'lda katta-katta mo'tabar olimlar bo'lgan. O'sha olimlarni inson ekanligini esdan chiqarib qo'ydi. Ular ham inson degan narsa. Yana bularning qarashisida bu oyat hadisni ushlagan mo'tabar olimlar ham borligini ko'rgan paytda inson o'z-o'zidan dalil tarafga uchish kerak. Insonga qarab emas. Chunki inson xatodan xoli emas. Payg'ambarimiz va ashablaridan boshqa hech kimga 100% komil dinni topshirib bo'lmaydi. Lekin imomlarimizga ummat ergashgan, Alloh ularni imomlar qilib qo'ygan zotlar, to'rtala mazhab imomlari, mo'tabar olimlar, muhaddislar, dunyodan olgan olimlar, bular mustasno aytilgan gaplarimdan. Aytmoqchi bo'layotgan narsam, ravshan ochiq hadis kelgan paytda uni olmayotgan inson qalbida kibri bor odam. Lekin ikkita inson bundan mustasno dedik. Biri shubhaga kirib qo'ygan odam. Shubha kirib qo'ygan odamni oyat hadis olmayapti deb turib kofirga chiqarib bo'lmaydi. Bu oyat olmayapti hozir, bu hadis olmayapti. Ha, u odamda shubha bor. Katta-katta olimlarni ko'rib qoldi mana shu yo'lda. Shular undan bilmaganmi degan narsa uni aldab qo'yadi. O'sha shubha adashuv deyiladi. Buni kofirga chiqarib bo'lmaydi. Bunga o'z navbatida uzr beriladi, to bu odam bid'atini oshkora qilib, bid'atini atrofga yoymayotgan bo'lsa. Ikkinchi qismi bu odam johilligi sababli ergashayotgan odam. Faqat u odam o'zi ixlos qo'ygan odamga qarab turib ish tutyapti. Bu yerdagi odam men dalillab kelsa ham, o'sha dalillab kelayotgan odamni bu ixlos qo'ygan odamdan ko'ra yaxshi, afzalroq, ustunroq, ilmliroq deb bilmasa, har qancha oyat hadis olib kelmasin bu odam olmaydi. Nimaga? Deb bu odamga qachonki o'zi gap oladigan odamgina aytsa, o'shanda oladi. Bu ham uzrli hisoblanadi. Bu ham uzrli. Kimda uzr bo'lmaydi? Bilib turib, hujjat qoyim bo'lgan holida oyat hadisni olmagan odam uni Alloh taolosi sifatlagan mana shu oyatga tushadi. In fi sudurihim illa kibr dedi. Ularni qalblarida bor yo'g'i kibr bor. Shu kibr yo'l qo'ymayapti. Kibr qo'y. Masalan aytaylikki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida nima deganlar? Vaffiru deganlar. Soqollarni to'kis qo'yinglar degan. Sheyx Muhammad Sodiq Muhammadov rahmatullohi shu hadisni kelgancha sharhlagan. Qanday kelgan bo'lsa, omonat yetkizganlar. Vaffiru degan hadis va payg'ambarimizning hadislariga ko'ra, soqolni to'kis qo'yish mana shu sunnat degan. To'kis qo'yinglar soqolni. Soqol bu to'kis qo'yib yuborishni bu xovorijlarning sifati unday bunday deyotganlar, ular yo'l qidirayotganlar bo'ladi. Yo'l axtarayotganlar bo'ladi. Yo o'zini nafs havosiga moslashtiryapti, yo kimlar bilandir tortishib qo'yganda o'zini manhajini qo'llab-quvvatlash uchun u hadislarni burmalamoqchi bo'ladi. Yana nima deydi? Ochiqchasiga payg'ambarimiz soqollarini to'kis qo'yinglar, o'zlari to'kis qo'yganlar. Yonboshdagi sochlar, soqollari ham qarab turganda orqadagi odamga ko'rinib turadigan darajada soqolli kishi bo'lganlar payg'ambarimiz. Shuncha dalillarni bilib turib, soqolni to'liq qo'yib yuborishlik bu xovorijlarning sifatlari deb opqochayotganlar in fi sudurihim illa kibr. Ularning qalblarida bor yo'g'i kibr bordir deb Alloh taolay aytadi. Qur'on va hadis hujjatlarini qanday kelgan bo'lsa mo'tabar ahli ilmlar qanday yetkizgan bo'lsa, ana shunday olish mana shu to'g'ri yo'l. Qiyomat kunida eng insonni qiyin so'roq savol qilinishligi Qur'on va hadisdagi hujjatlarni bilib turib yashirishda, bilib turib uni burmalashda bo'ladi. Allohning nomidan noilimsiz gapirishda bo'ladi. Alloh taolo gunoh kabiralarini oyatda sifatlab borib turib, gunoh, fahshni oshkoraga maxfi turi, zulm, deb turib orqasidan shirkni zikr qiladi. Kichkina narsadan chiqib keladi shirk. Keyin shirkdan ham katta qatorida alohida zikr qiladi. Nima zikr qiladi? Va antakulu alallohi ma la ta'lamun. Dinning nomidan, Allohning nomidan bilimsiz gapirishda aytadi. Oyat hadisni havoy nafsiga qarab turib burmalab yuborish. Yoki ming afsuslar bo'lsin, ko'pchilikda keyin shu yo'lda ergashtirib yuborish. Bu holat qiyomat kunida ahvoli juda ham ayanchli bo'ladi. Juda ham tang bo'ladi. Buni Alloh taolo shirkdan ham keyingi navbatda zikr qilgan. Allohga shirk keltirishingiz degan orqasidan undan ham kattaroq qilib turib va antakulu alallohi ma la ta'lamun deydi. Bilmagan holingizda ilmsiz Allohning nomidan gapirishingiz deydi. Diniy mavzularda ochiq kelib turgan oyat hadislarni burmalash Alloh saqlasin mana shunday holatga olib kelib qo'yadi. Shu o'rinda yetkazib qo'yamiz. Soqolni tekislab yursa bo'laveradi, bunday qilsa bo'laveradi, bunday qilsa bo'laveradi deyishlik bu haqida hech qanday hujjat yo'q. Haqiqiy hujjat Qur'on hadisda nima kelgan? Soqolni to'kis qo'yishda kelgan. O'z holiga tashlab qo'yishda illo mo'ylov olinadi. Ammo joylar ham soqol emas. Soqol faqat jag'dagi narsa. Va betdagi narsa ham soqol deb aytilmaydi. Tomoqdagi narsa ham soqol deb aytilmaydi. Soqol shu jag'dagi suveydagi narsaga ishlatiladi.
Bizning Hanafi mazhabimizda bu vojib soqol. Qolgan mazhablarda esa nima? Farz. Qolgan mazhablarda farz. Sunnat degan narsa yo'q soqol masalasida. Sunnat degan narsani o'zi yo'q. Chunki bu soqol sunnat bilan vojib bo'lgan xolos. Masalan, Qur'ondagi farz bo'lgan narsalar bor, sunnat bilan farz bo'lgan narsalar bor. Biz mazhabimiz sunnatga kelgan narsani nimaga oladi? Vojibga oladi. Oyatda kelsa farzga oladi. Vitr vojib. Oyatda kelmaganda hadisda kelgan. Shuning uchun uni vitr vojib deymiz. Soqol ham Qur'onda kelmagan, hadisda kelgan, shuning uchun bizning mazhab uni vojib deydi. Boshqa mazhablar esa Qur'onda kelgan bilan hadisda kelgan buyruqlarni bir xilda oladiganlar bor, masalan Hanbali mazhablari. Ular farz deyishadi. Qur'onda kelgan buyruq bilan hadisda kelgan buyruq bir xil deydida, ular nima deydi? Soqolni farz deb aytishadi. Shuning uchun soqol masalasida bu ish inshaalloh bu oxirgi jiddiy yetkazishim deb umid qilaman. O'zi qandaydir meni armonim bor edi. Soqolni qisqartirib yurishga yo'l topiradiganlarga qisman shu yerdan turib men o'zimni mulohazamni bildirib qo'yish niyatim bo'lar edi. Uni kelib qolganda shuni men yetkazib oldim. Shayx Muhammad Muhammadovni YouTube kelsanglar, nimasi ham bor, so'zlari bor. Hindistondagi ahli ilmlarning so'zlarini aytib keltirib turib, orqasidan aytadilarki, "Vaffirul luha, soqollarni to'kis qo'yinglar" degan hadis bo'lib turib, soqolni o'z holiga tashlab yuborishlik, qo'yishlik mana shu sunnat deb aytganlar. Sunnatdan murod ya'ni Rasulullohning sunnatiga muvofiq ishlaganlar. Lekin o'zi bu amalni o'zi vojib. Chunki shayxlar o'zlari ham aytganlar, bizning Hanafi mazhabimizda vojib deb turib, saytlarida ham bor. Bizning mazhabda bu vojib deb aytganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "La yadkhulul jannata ahadun fi qalbihi mithqalu zarratin min kibrin." Qalbida zarra misqolicha kibri bo'lgan odam jannatga kirmaydi dedilar. Endi kibr deb aytamiz, kibrni o'z ma'nosi nima? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Imom Muslimda kelgan sahih hadislarida eslab qolinglar, yodlab qolinglar ta'rifni aytdilarki, al-kibru batarul haqq va ghamtun nas. Batarul haqqi va ghamtun nasi. Kibr bu haqqni mensimaslik, haqqni inkor qilishlik. Batar degani haqqa kibr qilish. Buni jirish. Haqqa mana shuni kibr deyiladi. Yana biri va ghamtun nas odamlarga ko'zi bilan mensimaslik. Endi uni inson yuzi bildirib qaradi. Qarab turib to'xtatmaslik bilan qarashi bor u. Mana shu kibr deyiladi. Ikkita ko'rinish bor. Batarul haq, haqqa kibr qilish, haq nomaslik kelib turgan paytda mana shu haqiqiy kibr va ghamtun nas odamlarni mensimaslik. Mana shu ikkita narsa bilan biz kibrga ta'rif berib olamiz. Endi kibr haqida kelgan oyatlarga qisqacha to'xtalib o'tamiz. Birinchisi A'rof surasi 146-oyat. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighayril haqq. Yerda nohaq kibr qilyapgan kimsalarni o'z oyatlarimdan men burib tashlayman. Kibr qilganliklari uchun mutakabbir bo'lgan uchun oyat hadislarni tushunmaydigan qilib qo'yaman degan ma'noda. Ha, tushunmaydi. Ming tushuntirmang, eshitaveradi, ko'zi bilan ko'raveradi, lekin qalb quloqi bilan eshitmaydi. Qachon inson haqni qabul qiladi? Ha, Alloh taolo Qof surasida bayon qilganki, inson haqiqatni qabul qilishligi uchun insonda mana shu oyatdagi ko'rinish bo'lishi kerak. Liman kana lahu qalbun. Birinchisi qalbi bo'lishi kerak, qalb tirik bo'lishi kerak. Va alqas sam'a, quloq hasol ham solgan bo'lishi kerak. O qalb ishlamasdan quruq quloq solgan bo'lsa, bu ham kifoya qilmaydi. Birinchisi qalb tirik bo'lishi kerak, qalbi bilan eshitish kerak degan, u degan qalb bilan quloq bir-biriga bog'langan holatda eshitish kerak. Aw alqas sam'a wa huwa shahid, va o'zi guvoh bo'lgan holatda, ya'ni u degani o'shanga sidqi dildan ich-ichidan shunga rozi bo'lib turgan holida, shahid, guvoh bo'lib turgan holida. Men ham ashtaribman, shuni qo'llayman degan ma'noda bo'lsa, o'sha inson qabul qiladi degan. Kimda mashhur ko'rinish bo'lmasa, odam olmaydi. Qalbi tirik bo'lsa, qalbi tirik bo'lgan holida quloq solayotgan bo'lsa, va huwa shahid, o'zi ham shunga ma'qul bo'lib turgan bo'lsa, o'sha inson 100%ga 100% oladi. Bundan boshqa odamlar olish qiyin bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu ko'rinishni bizlar hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Har qanday haqiqat bayon qilingan paytda, haq zikr qilingan paytda unga qalbimiz bilan quloq solib unga samimiy yondashishimiz nasib qilgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo Nahl surasida yana shunday marhamat qiladi. Ilohukum ilohun vahid. Ilohingiz bir ilohdir. Iloh bu ma'bud ma'nosida. Ibodat qiladigan, sig'inadiganingiz bitta zotdir. Faqat Allohga sig'inasizlar degani. Fallazina la yu'minuna bil akhirati, oxiratga iymon keltirmaydigan kimsalar qulubuhum munkiratu va hum mustakbirun. Ularning qalblari inkor etguchidir. Oyatga, hozirgi oyatning teskarisidir bular. Qalblari bilan eshitishmaydi degani. Qalblari inkor etguchidir. Garchi yuzida indomagandan, qarshi chiqmayotgandan, xo'p deb turgan bo'lsa-da, mayli deb turgan bo'lsa-da, ularning qalblari inkor etguchidir va hum mustakbirun.
ve özleri kibir kılgıcı kimselerdir. Kibirli zat kişilerdir bunlar, kimselerdir. İnnehu la yuhibbul mustakbirin. Allah ise o zat bunda kibirli kimselerini sevmez deb aytadı. Yani Allah Teala şunday merhamet qiladi. Ve la tusa'ir khaddaka linnas. Odamlardan yuzingni burma. Mana shu sifatni to'g'rilash kerak. Mana shu sifatni men gohida ko'pchilikda ko'raman. Bo'zi bu sifatga to'g'ri insonning puli kimga ketganligi sabab bo'ladi gohida. Puli. O'zidan tengqurrog'i bo'lsa, ishlari to'g'ri, ishda o'taradi deya qilib. Biroz o'zidan pastroq inson bo'lsa, gapirayotgan gapini chala hali odam tugatdimi, tugatmadimi farqi yo'q, shunday bir bo'ladi bu yoqqa. Urib boradi, boshqa mavzuni boshlab yuboradi. Shuni shunday paytda inson o'zini isloq qilish kerak. Bu to'g'ri insonning o'ziga bilinmaydigan sifat bo'lishi mumkin. Lekin qiyomat kunida insonni afsus nadomatga tushirib qo'yadigan sifat bu. Payg'ambarimizning sunnatlariga xilof bu. Payg'ambarimiz oddiy bir ojiza bir kampir kelib qolsa ham gapiryapsa, u ayol gapini tugatmaguncha ham yuzini burmas edi. Bo'lmasa uzoq Madinaning kattasi edi. Musulmonlarning, mu'minlarning kattasi edi. O'zlari aytayotganlardek inson borki odam borasini sayyid edi. Eshitib turardi. To u ayol gapini tugatmaguncha. Agarda haqiqatan ham u ayol Rasulullohni vaqtini olayotgan bo'lsa, chiroyli uslubda u ayolga tushuntirgan bo'lardi. Ha? U uni qalbiga og'ritmaydigan holatda tushuntirgan bo'lardi. Mana shu sifatda inson borki, avvalo o'zim, har bir inson o'zini mana shu mavzuda taftish qilishligi kerak bo'ladi. Va la tusa'ir haddaka linnas. Hadd ya'ni yuzingizni odamlarga burmang. Va la tamshi fil ardi maraha. Yerda kibr bilan yurmang, mutakabbir bo'lib. İnna Allaha la yuhibbu kulla muxtalin fakhur. Albatta Alloh har bir kekkaygan, kibrli, o'zidan ketgan faxrlanuvchini sevmaydi. Waqsid fi mashyik. Yurishingizda mu'tadil yuring. Iqtisod so'zidan olingan. Waqsid, mu'tadil yuring. Waqdud min savtik. Gapirgan paytingizda ovozingizni pastroq gapiring. Demak, ovozni baland-baland gapirishlik bu yaxshi sifat emas. Yaxshi sifat emasligini hozir bilasizlar. Waqdud min savtik. Ovozingizni pastroq gapiring, pastroq qilib gapiring, pasaytiring. Inna ankaral aswati la sawtul hamir. Albatta ovozlarning eng xunugi bu eshakning ovozidir deb aytadi. Chunki inson har qancha ovoz baland bo'lsa, eshakchalik baland bo'la olmaydi baribir. Eshak kiyib yuboradi, mahallada hamma yoq eshitiradi. Agarda shu eshak ovoziga o'xshaydi, men eshakka o'xshagan odamman desa, mayli baqirib gapiraverish kerak bo'ladi. Yo agarda insonman, muruvvatli insonman desa, oyatga amal qilish kerakda, waqdud min sawtik. Ovozingizni pasaytiribroq gapiring. Inna ankaral aswati la sawtul hamir. Albatta ovozlarning eng xunugi eshakning ovozidir. Illa bundan ba'zi bir holatlar mustasno. Qaysi holatlar? Allohning had hududlari paymol qilinayotgan o'rinlar. Ha? Musulmonlarni himoya qiladigan jang jang maydonlari undan mustasno. U paytda ovozlarni ko'tarib, ha, shijoat berish uchun, shijoatni ko'tarish uchun u holatlar bundan albatta mustasnodir. Luqman surasidagi oyat. Alloh subhanahu va taolo yana Qasos surasida shunday marhamat qiladi. Tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna 'uluwan fil ardi wa la fasada wa la 'aqibata lil muttaqin. Shariatda mafhumul muxolafa degan qoida bor. Har bir dalillarni aksi bilan ham tushunib ko'ramiz. Hozir sizlar bilan to'g'ri ma'nosini tushunamiz va uni aksini ham tushunamiz. Ana u oxirat hovlisi. Biz uni yer yuzida hukmronlikni, uluvdan murod ya'ni kibrni, zulmni, tajovuzni, yer yuzida katta zenglikni xohlamaydigan kishilar uchun yozgandirmiz, qilgandirmiz. Va la fasadan, va na yer yuzida buzuqchilikni xohlamaydigan, na katta zenglikni, uluv degani oliy bo'lib, katta zeng bo'lib yurishni xohlamaydiganlarga. Va la fasadan, va na yer yuzida buzuqchilikni xohlamaydiganlarga qilamiz. Val aqibatu lil muttaqin, oqibat esa taqvodorlar uchundir. Endi aksi bilan mafhumul muxolafa qilib tushunamiz. Demak, oxirat hovlisi taqvodorlar uchun, kibrni xohlamaydiganlar uchun bo'ladigan bo'lsa, do'zax esa kimlar uchun bo'ladi? Kibrlilar uchun. Alaysa fi jahannama mathwal lil mutakabbirin dedi. Yani do'zaxda mutakabbirlarga, kibrlilarga joy yo'qmi dedi Alloh taolo. U degani o'shalarning joyida degani. Do'zax aynan o'shalarning joyida degan ma'noda tushiramiz. Mafhumul muxolafa bilan. G'afir surasi 35-chi oyat. Kazalika yatba'ullohu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Shuningdek Alloh har bir jabbor bo'lgan, zug'umkor bo'lgan, kibrli qalb egasiga Alloh uning qalbini muhrlab qo'yur dedi.
Allah Subhanahu wa Taala G'afir surasida ham shunday marhamat qiladi. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Parvardigoringiz aytdi, menga duo qiling, sizlarga mustajob qilay. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Albatta mening ibodatimdan kibr qiladiganlar tezda jahannamga xor bo'lgan hollarida kirurlar deb marhamat qildi. Ahli ilmlar oyatlarga ajoyib bir sharh tafsir aytishadi. Aytishadiki, birinchi oyat dalolat qiladi. Ala anna qalbal mutakabbir va basiratuhu yu'mihim Alloh. Fala yahtadi ila al-haqq abada. Birinchi oyat qaysi oyat edi? Tezda oyatlarimizdan yerda kibr qilgan kimsalarni burib yuboramiz deganidi. Bu oyat Alloh taolo kibr egasi borki hammasini qalbini ko'r qilib qo'yadi, hech qachon to'g'ri yo'l topolmaydigan qilib qo'yadi deb aytadi. Shuning uchun kibrdan panoh so'rash kerak. Tinimsiz Allohni deb inson o'zini o'zi nafsi bilan kurashib, kibrga tushib qolmaslikka harakat qilish kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bekorga hadislarida qalbida misqol zarrasichali kibr bor odam jannatga kirmaydi deb aytmadilar. Yana bir hadislarda aytdilarki, baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi iz khasafa Allohu bihi al-ard fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmi al-qiyamah. Hadis İmam Buxoriyda va İmam Muslimda kelgan sahih hadislardan Abu Hurayra radhiyallohu anhuning hadisi. O'ylaymanki, ko'pchilik bu hadisni yodlagan. Bir kishi burdayhi ikkita chiroyli libosida, ustidagi ikkita chiroyli choponida kibr qilgan holida gerdayib, yatabaxtar degani gerdayib yurardi. Iz khasafa Allohu bihi al-ard. Alloh uni banogoh yerni tagiga yuttirgizib yubordi. Fa huwa yatajaljal, u yer tagida shung'ib boraveradi to qiyomat qoyim bo'lgunga qadar. Bu haqida tafsir sharh bergan ulamolarning so'zini eng mo'tabari, eng mashhur so'zlarining mo'tabari shuki, bu barzax olami degani. Qabrdagi hayotda bu odam xorlik jihatidan va azob tahqirlash jihatidan odam shung'ib boraveradi degan. Ya'ni kamsitilib, kamsitilib qiyomatgacha yin xorlanib boraveradi degan ma'noda tafsir berishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana bir hadislarida yuhsharul jabbaruna wal mutakabbiruna yawmal qiyamati amsal az-zarri yata'uhumun nas. O'zi shariatda yana bir qoida bor. Al jazaa'u min jinsil amal. Nimani eksang, shuni o'rasan. O'zbekchasi shu. Nimani eksang, shuni o'rasan. Jazo qilgan amalingni jinsidan bo'ladi. Inson kibr qilib o'zidan ketganligi uchun qiyomat kunida kibrli kishilar qanday tiriladi? Zarra misqolicha tiriladi. Zarra bo'lib tirilishadi. Ya'ni bu qiyomat kuni hammamiz turgan paytimizda avvalo kibrlilardan qilib qo'ymagan bo'lsin, kibrli kimsalarni demak ko'rmaymiz ekanam hattoki. Zarra misqolicha. Ular ko'rinmaydi ham. Yatauhumun nas, odamlar ularni depsalab depsalab o'tishadi. Depsalab yurishadi. Bu yoqqa o'tsak ham, bu yoqqa o'tsak ham oyoq ostimizda mutakabbirlar oyog'imiz ostimizda baqa shaqir qilib qo'qib ketishgan bo'lar ekan demak. Alloh saqlagan bo'lsin. Endi oson qilib gapirib qo'yapman-ku. Avvalo meni va sizlarni shunday holga tushib qolishdan o'zi saqlagan bo'lsin. Salaf solihlarimiz aytishadi. Avvalu zambin usiyallohu bihi al-kibru. Allohga isyon qilingan, gunoh ishlangan birinchi narsa bu kibr. Kim qilgan? Iblis, shayton. Birinchi ishlangan gunoh bu kibrdir deb aytadi. Shu haqida kelgan oyatni Imom Zahabiy rahmatullohi alayhi keltiryaptilar. Bu oyatni endi ko'p eshitganmiz, bilamiz, shayton kibr qilganligi haqidagi oyat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana shunday marhamat qiladi. Robbi Alloh taolodan rivoyat qilib. Bu hadisni hadisi qudsiy deyiladi. Hadisi qudsiyni oyatdan farqi bor, bilamiz. Hadisi qudsiy bu sanoqli hadislar. Ozginagina hadis o'zi. Bu hadislarni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Robbisidan rivoyat qiladi. Faqat Qur'ondan farqi bor. Nima farqi bor? Birinchi ko'rinishi Qur'onning lafzi ham ma'nosi ham saqlanib qolingandir. Uni esa ma'nosi saqlanib qolgan bo'ladi, lafzi Qur'ondek saqlanib qolmaydi. Birinchi ko'rinish. Ikkinchi ko'rinishi farqi Qur'onni o'qib biz ta'abbud qilamiz, Allohga ibodat qilamiz. Har bir harfiga 10 tadan savob. Hadis qudsi esa unday emas. Va bundan boshqa shunga o'xshagan farqlari bor. Keyin Qur'onni har birini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Jabroil Alloh taolaning o'zidan eshitib olib shu vahiy qilgan. Hadis qudsi esa unday emas. Hadis qudsiyga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qalbiga soldirilardi. Qalbiga solinardi. O'shanday farqlar bilan farqlanadi. Ana shu hadisi qudsiyda Alloh taolo shunday deydi. Al-azamatu izari wal kibriya urida'i. Ulug'vorlik, buyuklik bu mening izorimdir. İzor bilasizlar endi.
Vel kibriyâ'u ridâ'i. Kibir ise bu benim ridayımdır. Rida üst kikiyim. İzâb üst kikiyim. Şimdi bu hadisi kendi düşünemiz. Kibir Allah'a hasdır. Uzumuzda şuna bakayım. Makal bana. Kibir Allah'a hasdır. Oşa hadis. Bu hadis oşa sözünün manası. Yani Allah Teala uluğ bo'lganligi uchun, hamma narsadan büyük bo'lgani uchun, hamma narsani yaratgan zot bo'lganligi uchun kibir faqat Allohgagina xos bo'ladi. Har qanday Allohdan boshqa narsa borki, yaralmish narsa o'z nomi bilan yaraldimi, unga kibir xos emas. Faman naza'ani fihima alqaytuhu finnar. Kimki men bilan o'sha narsani tortishsa, men uni do'zaxga otaman dedi. Bu hadis bir qancha lafzlar bilan kelgan. Birinchisi azabtuhu, uni men azoblayman. Ve kasamtuhu, yana bir lafzı, onu men belini sindiremen. Yana bir lafzı, ve alqaytuhu fi cehennem, onu cehennemge ulaştıremen. Ve adhaltuhu cehennem, yana bir manası, yana bir lafzı, dozahke kirgizemen. Ve alqaytuhu finnar, onu men dozahke taşlayman. Ahirge lafzı mena şu. İmam Muslim'deki yan, sahih hadis. Kim ki, eğer de kibirde Allah bilen tartışadigan bosa, taraşadigan bosa, Allah onu ya belini sindiredi, azablaydı. Eki olsam, elbette onu bari dozahke alıp kiredi. Mana bu hadis bilan mana so'zimizga yakun yasaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qildilar. Ixtisomatil jannatu van nar ila robbihima. Jannat bilan do'zax parvardigoriga husumatlashishdi. Na? Tortishib qolishdi. Faqolatil jannatu ya rob, jannat dedi ey robbim parvardigor, mali yadkhuluni du'afa'un nasi va siqatuhum. Parvardigor, nega menga faqat odamlarni zaiflari kelyapti? Ularni pastlari kiryapti. Zakotum ya'ni pastroq odamlar kiryapti. Demak, shu hadisdan qo'rqitish kerakki, jannat o'zi aytyapti. Unga kimlar kirar ekan? Kibir yo'qlar kirar ekan. Shuning uchun ham hadis boshida nima dedi payg'ambarimiz? Qalbida misqora zarrasi bo'lgan odam kibir jannatga kirmaydi dedi. Vaqolatin nar va do'zax esa aytdiki, u ham hayronda. Uristu bil jabbarin wal mutakabbirin. Parvardigor, mendan haq jabborlar u mutakabbirlar qolib ketdi-ya menda dedi. Naq jabborlar u mutakabbirlar bilan to'lib qoldim men. Deb do'zax aytdi. Al hadis bu hadisni Imom Buxoriy va Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilishgan. Alloh subhanahu va taolo ushbu suhbatimizni barchamizga manfaatli qilgan bo'lsin. Va kibrni har qanday ko'rinishidan bizlarga o'zi panoh bergan bo'lsin. Va kibrni oldingi suhbatlarimizda ham ishora qilib o'tdik. Eng xunuk ko'rinishi nima deb aytdik? Kibrga asos yo'q bo'lib turib kibr kirish. Ha? O'zi kambag'al bo'lib turib ba'zi video roliklar chiqqan. Yordam bergani borib yordam tashib ketishsa, ya'ni hukumat tomonidan yordam berilgan ularga bir kambag'al ayol chiqib olib videoda mo'ab ketishga tashab ketgan, yog'ini qaranglar, mana guruchni qaranglar, voy, mana savonini qaranglar deb otib nasr otib o'ynayapti. O'zi muhtoj, o'zingga shunga berildi, masalan. Bu xunuk ko'rinish bu. Hadisdagi holatga tushib qoladi. O'zi kambag'al bo'lib turib, ha, mutakabbir bo'lgan Alloh unga qaramaydi. Uni gunohidan poklamaydi, ularga alamli azob bo'ladi. O'shalardan biri. Yoki bo'lsam, ayol kishi bo'lib turib, eriga muhtoj. Ha, eri uni yillab boshida ko'tarib yurgan bo'lishi mumkin. Yaxshi kunlarda, yomon kunlarda uni ayolni ayolligini his qildirgizib yashatib qo'ygan bo'lishi mumkin. O'sha eriga kibr qilgan ayol, yuzidan olgan ayol, ha, sendan nima ko'rdim degan ayol. O'zi eriga muhtoj bo'lib turib, eriga kibr qilib, eri xashlab qo'ygan pullarni senga qaytaraman kerak bo'lsa degan ayol. Bunday ayollar ham bilib qo'ysinki, mana shu holatga tushib qolishi mumkin. O'zi muhtoj bo'lib turgan, manfaat topib turgan insoniga kibr qilganligi uchun mana bu hadisga tushib qoladi. Alloh ularga qaramaydi, gunohlaridan poklamaydi va ularga alamli azob bo'ladi degan kimsalarga tushib qolishi mumkin. Buni turiga barchani kirgiza beramiz. 10 yillab bir insonni qo'lda ishlab turib undan foydalangan bo'lishi mumkin. O'shani qo'lda ishlab uy solgan bo'lishi mumkin. Mashinalar mingan bo'lishi mumkin. Uy joyli bo'lib rizqini tebratgan, oila barchasini boqqan bo'lishi mumkin. O'sha 10 yil foydalangan insondan bitta yomonlik ko'rsakidan, bitta yomon xunuk gap eshitsa, kibr qilib, bir umrga yuz ko'rmas bo'lib ketib urushib kelganlar. Bular ham mana shu holga tushib qolishi mumkin. Odamlarga yaxshi shukr qilmagan, rahmat demagan Allohga rahmat demaydi. Allohga shukr qilmaydigan hadisga muvofiq, bular ham yuqoridagi qo'rqitilgan hadislarga tushib qolishi mumkin. O'zi kambag'al bo'lib turib, kambag'aldan murod ya'ni o'zi muhtoj bo'lib turib o'sha nariga insonga muhtojligi bo'la turib, o'shanga kibr qilgan odam Alloh ularga qaramaydi, gunohlaridan poklamaydi va ularga alamli azob bo'ladigan hadisga tushib qolishi mumkin. Alloh subhanahu va taolo ushbu suhbatimizni barchamizga manfaatli qilgan bo'lsin. Amin. Allohumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an va rizqan tayyiban va 'amalan mutaqabbala. Allohumma
İnneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Parvardigar, elbette sen afu kılgıçsan. Kerimun öte sahavetli zatsan, keremli zatsan. Tuhibbul affe. Sen yaşki keçerişini yaşki öresen fa'fu anna. Bizden günahlarımız geçirgen parvardigar. Uşbu keçelerimizni mağfiret keçeler kıyın. Uşbu yığınlarımızni rahmet yığınlar kıyın. Bizlerini şu keçelerde dozahtan azat kılıngan kullarından kıyın parvardigar. Biz barçamız senge muhtacımız. Sen ise barçanasından aliysen, barçanasından bir hacetsen. Parvardigar biz zayıfımız, hiç kimmesimiz. Hatta kaçan ölüşümüzü hem bilmeyimiz. Ertege nime kasıp kılışımızı bilmeyimiz. Ertege hayırda ölüşümüzü bilmeyimiz. Parvardigar sen ise barçanasıya kadırsan. Bütün kemalı sıfatlar bile sıfatlengen zatsan. Hiçbir taraftan nüksanlı yetmeydiğen zatsan. Ne uyku işlemediğin, ne mutlak işlemediğin. Hakiki, kamil bugün zatsan. Kürsin osmanları o yerden keng bugün zatsan. Rahmetin ise osmanları o yerden keng bugün zatsan. Parvardigar, anoşa rahmetin. Osmanları o yerden keng bugün rahmetin bilen bizden. Uzun rahmetin gönlün parvardigar. Günahlarımızı geçirgen parvardigar. Günah kebirelere geçip karışımızdan uzun bizlerine mağfiret kigen parvardigar. Ve sallallahumma ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir rahmetike ya erhamer rahimin.